Tezkor xabar. Toshkentda qaynona 3 nafar farzandi bor kelinini pichoqlab o'ldirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda qaynona kelinini o'ldirgani haqida xabarlar tarqaldi. Bosh prokuratura matbuot xizmati holatga munosabat bildirib, gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilganini ma'lum qildi. Aniqlanishicha 5-may kuni soat 10:00 atrofida Toshkent tumani Chinor 7-tor ko'chasida yashovchi 67 yoshli ayol kelini 1985-yilda tug'ilgan 3 nafar farzandi bor bilan o'zaro oilaviy kelishmovchilik sababli janjallashgan. Janjal davomida ayol oshxona pichog'i bilan kelinning chap ko'krak qismiga bir marotaba zarba bergan. Olgan tan jarohati tufayli jabrlanuvchi shifoxonaga yotqizilgan. Shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan zarur tibbiy muolajalarga qaramasdan 9-may kuni kelin shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 104-moddasi qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayblanuvchi ayolga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Toshkent tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.